Buxoro shahridagi 13-chi umum ta'lim maktabi boshlang'ich sinf o'qituvchisi Orzugul Iskandarova mazkur maktabning izlanuvchan, talabchan yosh pedagoglaridan biri bo'lib, o'quvchilarni o'z farzandi kabi ko'rgan holda saboq beradi, ularning ijodiy qobiliyatlarini rivojlantirib keladi. Xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda yig'ilganlar bunga yana bir bor guvoh bo'lishdi. O'quvchilarimni, barcha bu jo'llarini, ona jo'llarini mana shu bayramimizga taklif qilganmiz. Bugun o'quvchilarimiz bilan birgalikda ularning sahna ko'rinishlari, raqslari, ona jo'llariga atab tinchin yurakdan o'zlari o'rganib kelgan she'rlarini namoyish qilib ko'rsatib beradilar. Ona chashma, farzandlar esa ana shu chashmadan olijanoblik, ezgulik, umuman insoniylik sharobini simirib chanqog'ini qondiradi. Ona aziz va mo'tabar simo, onalarimiz haqida rivoyatlar, hikoyalar necha asrlar osha ana shu ulug' simolarning yaxli ramzi sifatida saqlanib kelmoqda. Ona o'zida nafosat, latofat, sadoqatni aks ettiruvchi zot. Dunyoga keltirib to mukammal bo'lgunimizcha rohat farog'atdan kechadi. Ona so'zi 3 harfdan iborat bo'lib, oriyat, nafosat, andisha degan ma'nolarni bildiradi. Shu kuni jajji o'quvchilar ham o'z onajonlari va buvijonlarini sharaflab, she'r qo'shiqlar aytishib, go'zal raqslar ijro etishdi. Boshni fido ayla ato boshiga, jismni qilsatqa ana qo'shiga, tun kuninga aylagali nurfosh, birsin oy ayla birsin quyosh. Badiiy kecha davomida maktab rahbari so'zga chiqib, tadbir tashkilotchisiga minnatdorchilik bildirayotgan, bu kabi tadbirlar o'sib kelayotgan yosh avlod ongida ona, ayolni ardoqlash, ularga hurmat-ehtirom ko'rsatish, mehr-oqibatlilik tuyg'ularini rivojlantirishda muhim ahamiyatga egaligini ta'kidladi. Zero ayolni ulug'lash, millatni ulug'lash demakdir. Ayolni, onani ardoqlash va qadrlash hurmatini joyiga qo'yishdan iborat. Temur va temuriylar qadriyatlari mustaqillik yillarida esa yangicha mazmun bilan boyidi. Yurtimizda xotin qizlarning davlat boshqarish, ta'lim tarbiya ishlari, tadbirkorlikda faol ishtirok etishlari uchun keng imkoniyatlar yaratib berildi. Tashkil etilgan tadbirda ham bu yo'nalishda olib borilayotgan islohotlar targ'ib etildi. A degani alloma, mehr, vafo, muhabbat, yo degani yoronlar, ayollar qalbga rohat, le degani latofat, ayol qalbi bir jahon. Baxtimizga ayonlar doimo bo'lsin omon. Mana bugun Buxoro shahar 13 maktabining boshlang'ich sinflari o'quvchilari o'rtasida Sen bahorni sog'inmading nomli katta tadbir, katta shodiyona. Mana o'lkamizga fasllar kelinchagi bo'lmiş bahor fasli tashrif buyurmoqda. Bahor go'zallik, yasharish, yangilanish bayrami. Juda ham bayramlarga boy. Yaqinda biz 8 mart xalqaro xotin-qizlar kunini nishonlaymiz. Shu fursatdan foydalanib, men barcha o'zbek ayollariga, onajonlariga o'zbekning ayollarining matonatligini, shijoatini, oqilligini tilab qolaman. Tarixning o'zi guvoh, ayol shaniga qanchadan qancha qasidalar, she'r va dostonlar, qo'shiqlar, g'azallar bitilgan bo'lmasin, toki dunyoda odamzod bor ekan, toki ona mehri, ayol muhabbati barqaror ekan, bu azaliy va abadiy mavzu hech qachon poyoniga yetmaydi. Nega deganda, yaratganning buyuk mo'jizasi bo'lmiş ayol har qanday yuksak hurmat va tahsinlarga munosibdir.